Eslaylik-da, bir yoshligimizni eslaylik-da. Zo'r hayot bo'lgani, beg'am hayot bo'lgani. Shoh ham, gado ham nima qilar ekan? Yoshligini qo'msar ekan. Nimaga desiz, g'am bo'lgan emas. Xatinkasini yetib kelib, so'kish eshitgan tepaverin yettasiga chiqib turdi, chunki olib beradigan dadasi bor. Urushi ko'ynagini lor qilib, kir qilib kelavergan, yuvib beradigan onasi bor. To'g'rimi? Hech narsani g'amini qilgan emas. Remontga pul desa hech o'ylangan, shunga dada deydi, remontga pul deyapti deydi. Nima dardi bo'lsa, shakkada dadasiga aytgan, dadasi hal qilib berorgan. Xotirjam hayot bo'lgan, eslaylar hammamizda. Shunaqa yashash mumkinmi katta bo'lgandan keyin? Hech o'ylanib ko'rganmizmi shuni? Mumkin, birodarlar. Mumkin. Xuddi dadangizga dardingizni aytgandek, yana kimgadir dardingizni aytish kerak bo'ladi. Akas pasport stolida ishlaydi. Hajmon so'ng bo'lib qoldi, pasport so'rashni qilish kerak. Men uchun g'am. Lekin sizning akas pasport stolida ishlagan uchun sizga shu muammoingizni hal qilib beradigan konkretni bitta odamingiz bor. Siz uchun nima mas'ul? Hammasi.